Assalomu alaykum do'stlar, moneeyclub kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda yana o'zimizga va ma'lum va mashhur NVC saytimiz haqidagi navbatdagi videoni sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu videoni kecha yozib olganman do'stlar. Diqqat bilan, e'tibor bilan ko'rishinglarni so'ragan bo'lardim. Oxirida mashincha qoldi borka. Gapirib o'tirmayman, ko'rasizlar videoni. O'zingizlar bemalol tushunib olishingiz mumkin. Marhamat, tomosha qiling.